Poraxo'rlik. Poraxo'rlik birovning haqqini yeb olish yoki uning xizmat o'rnini tortib olish yoki uningga kelgan omadni o'ziga qartib olish yoki gunohsiz birini qarlash yoki biror jinoyatkorni oqlash yoki uning jinoyatini yeniklatish yoki qandoqli bir da'vo ishida qarshi tarafning haqqini o'ziga qartishdan iborat razil maqsadni amalga oshirish uchun ish ustidagilarga ma'lum miqdorda pul yoki pulga to'xtaydigan biror narsa berish deganlik bo'lib, parini bergan va olgan har ikkisi Allohning oldida qattiq gunohkor, insoniyat oldida aybkor bo'ladi.